Tojikiston Respublikası maydoni 141 400 kilometr kvadrat. Aholisi 10 million 200 000 kishi. Poytaxti Dushanbe. Tojikiston Respublikası Markaziy Osiyoning janubi-sharqida, Hisor, Oloy va Pomir tog'lari hududida joylashgan. Shimolda Qirg'iziston, shimoli-g'arb va g'arbda O'zbekiston, janubda Afg'oniston, sharqda Xitoy bilan chegaradosh. Tojikiston tog'li mamlakat hisoblanadi. Hududining 90% dan ko'prog'ini baland tog' tizimlari egallaydi. Sharqida o'rtacha balandligi 4000 metrdan yuqori bo'lgan Pomir tog' o'lkasi joylashgan. Eng baland nuqtasi Ismoil Somoniy cho'qqisi 7495 metr. Tojikiston zamini turli madan zaxiralariga boy. Xususan respublika hududida uran, oltin, kumush, polimetal rudalarining yirik konlari mavjud. Mamlakat aholisining 85%ga yaqin qismini tojiklar tashkil qiladi. Aholining milliy tarkibida 2-chi o'rinda turadigan, umumiy soni 1 million kishidan ortadigan o'zbeklar turadi. Ular asosan O'zbekiston bilan chegaradosh tumanlarda istiqomat qiladi. Mamlakat sanoatining yetakchi tarmoqlari tarkibiga rangli metallurgiya, tog'kon, kimyo qurilish materiallari va yengil sanoat kiradi. Mamlakatning eng katta sanoat korxonasi Tursunzoda shahridagi Tojikiston alyuminiy zavodi hisoblanadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.